Samarqanddan Mehrin Soman. Bebimarin mahsulotini 6 oydan beri bolalarimga beryapman. 10 oylik chaqalog'im bor, unga ham beryapman. Asosan bu kattamni allergiyasi bor edi. Shirinlik, sutli mahsulotlar umuman bermasdim. Donacha bosib yuzlari qizil bo'lardi. Endi bemalol beryapman. Shu 3-4 oydan beri beryapman. Nima qilib? Yeyapti hamma narsa, lekin yuzlari ham tiniq bo'lib qoldi. Shu qizingizni? Shu qizimni, ha. Demak, allergiyasi o'tib ketdi. Allergiyasi o'tib ketdi, ha. Kichkina chaqalog'ingizga nima maqsadda beryapsiz mahsulotni? U har oy shamollash, nima, shamollarda tez bronxidan o'tib qolardi. Har oy dori berib nima qilardim? Shuni berayotganimdan beri lekin shamollashi yo'q. Xudoga shukr, ha. Yaxshi, ha. O'sishi ham, tishchalari ham joyida, hammasi o'syapti, yaxshi. Mana bir necha oylardan beri farzandlaringizga Baby Mari mahsulotini ichirasiz. Onalar nimaga aynan Baby Mari mahsulotini tanlash kerak deb o'ylaysiz? Birinchi navbatda immunitetini ko'tarish uchun, allergiyasi bo'lsa allergiya uchun. Shamollashlari, tomoq og'rig'i, burunni, hamma narsaga davo ekanda. Shunga tavsiya qilaman hammaga. Sizga Baby Mari mahsuloti yoqadimi? Ha, yoqadi. Baby Mari mahsulotini ichganingizdan so'ng qanaqa o'zgarishlar sezdingiz o'zingizda? O'zimni yaxshi his qildim. Temperaturam ko'tarilmadi. Shuni sezdim. Baby Mari zir.